Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Juda ham ko'pchiliklar tarafdan menga video rolik tashlab berildi. Bu ayol siz haqingizda nima deyapti? Haqiqatan ham shunaqami, yo'qmi? Nima bo'ldi? Degan gaplar juda ham ko'p. Bu situatsiyani hozir razobrat qilamiz. Polnisti nima desam bo'ladi? Boshda ozgina urg'u berib o'tmoqchiman. Bu ayoldan zarracha ham xafa emasman. Shunchaki o'zi bu ayol shunaqa deyishga majbur va aytadiku jertva situatsiyada. Endi nima bo'lganini, nima bo'layotganini hozir tushunasizlar video davomida. Endi oxirigacha ko'rsanglar, polni gap nimadaligida tushunasizlar-da gap. Bo'lmasam videoni qo'ydik, boshladik razobrat qilishdi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Oxun TV'ga, kim obunachilarga tushunyapsizlar, video o'zi aslida Oxun TV'ga i obunachilarga deb boshlanyapti. Hammanglarga rahmat. Men yozib Husnida, yoshim 64 da, pensionerman. 3 yildan beri men shu nogiron navaram bilan Rossiyadaman. Haqiqatan shundan operatsiya bo'ldi. Men murojaat qilmoqchiman sizlarga. Oxun TV kanali juda ham zo'r kanal. Nimagaki bu shundaqa inson, Anvarjon shunaqa inson, farishta odam qiyofasida kimlar hamma kim yordam so'rasa xudoni yo'liga deb u odam qiladilar. Ular bloger emas, prosta odamlarga yaxshilik qilyaptilar. Bloger emas, bu gap noto'g'ri, chunki bloger deganda video rolik snimat qilib YouTubega qo'yaptimi, bu bloger uchun. Kim pasporti yo'qotsa Anvar aka, bironta bir yomon noxush xabar bo'lsa Anvar aka, ming rahmat shu odamga. Lekin kod kovlaydigan insonlar ko'p. Kod kovlaydigan insonlar ko'p. Aynan kimni? Hasan domlanimi? Men judayam afsusdaman. Bir vaqtlari, bir yil avval shu Rustam Rahmonovga ishonib manga aytdiki, ana uydi Anvar mana qaydi palon edi, manga поддержка qilish uchun siz rolik chiqasiz. Men ahmoq chiqazdim. Shu vaqtgacha men o'zimni o'zim kechira olmayman. Nimada? Do'stlar, bu gaplarga hali qaytamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, bu gaplarga qaytamiz. U kishidan men uzr so'radim. Lekin Rustam ahmoq, yomon bo'ldi. Endi boshlandi mana gaplar. Intriga. 5 oy yalindim. Ukajonim, keling, bir rolik chiqazing. Toshkentdagilar yetishdiki, u поддержка qilib sizga rolik chiqadi. Haqiqatan Toshkentdan shunaqa iltimosnoma bo'lgan. Shu tufayli borib video roliklar chiqarganmiz. Yalinib bir marta keldi. Keldi, voy xolajonim, ana uydi, mana uydi, man turib beraman, oxirgacha bolangizni oyoqqa turg'izaman. Bir marta keldi, oxirgacha turib beraman, oyoqqa turg'izib beraman. Ayoqqa turg'izish faqat xudoni qo'lida, lekin bir marta keldi deb juda ham noto'g'ri aytgan bu Husnida opa. Chunki bir marta emas, so'z ko'rsatib o'taman. Yana bu narsalarni videomda, YouTube kanalimda ko'rsanglar bo'ladi, necha marta borganimni. Sizlarga tushunarliroq bo'lish uchun birinchi marta mana. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun Jahongir Bektog'liga keldik. Mana Husnida opa hozir bo'lib o'tgan voqealarni aytib beradi. Assalomu alaykum Husnida opa. Vaalaykum. Jahongirbek nechiga kirdi? 9-ga. Shu yoshgacha nechta operatsiyani o'tkazdi? 11-ta. 11-ta. A diagnoz o'zi qanaqa? DCP после огнестрельного оружия. Bunisi 2-chi martasi, do'stlar. Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana Jahongirim. Bunisi 3-chi marta. Assalomu alaykum azizlar, yurtdoshlar. Tanijoningizlar sog' bo'lsin, umringizdan baraka topinglar. Bolajonimga, mana shu Jahongirimga yordam qilasizlar. Buni sezsa 4-chi marta. Marabizamiz. Hammamiz bir bo'lib, Xudo xohlasa Jahongirjon oyoqqa turg'izamiz. Xudo xohlasa. Katta ish bo'lar edi jonim. Katta ish. Kuch birlikdadi. Da. Do'stlar, shu borganimizga yarasha yana Xurshid Mo'minov ham borib, ya'ni bizni shartlar bilan, iltimoslar bilan borib, yana o'zi lichna yana pul berib kelgan. U ham kanal edi, Xurshid Mo'minov degan YouTube'da kanal bo'lardi. Agar kimda kim bilsa. Xo'sh,
Xo'sh, undan tashqari, keyin yana Ozodlik radiosi muxbiri Umid aka bilan ozgina tanishmiz. Shu Umid akadan iltimos qilganligim uchun Ozodlik radiosiga ham shu Husnida opani chiqarganmiz. Yordam tariqasida iltimos qilib chaqirilgan. Ular esa seli reportaj snimat qilib, endi o'zingizlar bilasizlar, Ozodlik radiosi to jest juda ko'p davlatlarda ko'proq masshtabniroq yordam bo'lsin degan maqsadda Ozodlik radiosi ham chaqirilgan va ular ana shunaqangi video rolik snimat qilishgan. Hozir buni ham ko'rsanglar bo'ladi. Bizga bir vaqtdan tushuntirib bersangiz, o'zingizni tanishtirib, bir vaqtdan gapirib bersangiz, muammo nima? Men Giyozova Husnida. Toshkentdan kelganman. Mana shu navaram 1 yosh edi. Endi esa do'stlar, videoni davomini ko'ramiz. Mana 1 yil bo'ldiki, 1 yil bo'ldi. U odam hali bir marta kelgani yo'q, bir marta. Lekin bir marta ham borgani yo'q. Endi bunga sabab bu bormasligimga, chunki shuncha xatti-harakatlar bo'layotgan edi. Boryapmiz, video rolik snimat qilyapmiz, boshqa odamlarni yuboryapmiz, Ozodlik radiosini chaqiryapmiz. Lekin Husnida opa bizga atchot berishni xohlamadi. Nima uchun? Oldingi video roliklarni ko'rgan bo'lsanglar, necha pul yig'ilyapti, hamma-hammasini biz video atchot tariqasida ko'rsatib borganmiz har doim. Husnida opa esa bu narsadan bosh tortgan, keyinchalik tushunsam, yig'ilayotgan summa Jahongirda davolanishiga, reabilitatsiyasiga, davolanishiga ketmay, Husnida opa shu dokument ishlari bilan o'zini shu Rossiya fuqarosi bo'lish uchun dokument ishlari bilan shug'ullanayotgan ekan, shu pulni asosiy shu yerga sarflayotgan. Bormay qo'yganligimni asl sababi ham shu bo'lgan. Anvarjonga ming rahmat. Rossiyada bo'lsa keladi, xabar oladi. O'yinchoq bormi, produktasi bormi, kelib tashab ketadi, rolik chiqazadi. Mashinasini o'zida shu rolikni chiqazib, menga telefon qiladi. Xola ko'ring, men chiqazdim deb. Rustamga o'xshagan nima emas. Masalan, Rustam, senga gapiribopma. Rossiy iflos inson ekansan. Sabab. San kod kovalashdan nima qilding? Hasan domlanimi? Nu, man bor gapti, ochiq qo'ydin, gapti gapiryapman. Isan, seni sining Nargiza etdi. Sizga ozgina boshqacharoq o'rgatdi. Mani singlim Nargiza emas, Sitora. Ozgina boshqacharoq o'rgatishibdi. Sen pul uchun ishlar ekansan. Pul uchun ishlar ekanman. Men bu xotindan pul olgan ekanmanmi yo'qmi, shu qiziq menga. Senga pul bersa, o'sha odamga sen kelasan. Shu anu tuberkulyoz bo'lgan bolaga ham tuberkulyoz bo'lgan bola bu Abdulaziz, Laziz deb internetda ko'p chiqarganmiz. Bu mavzuga hali hozir qaytamiz do'stlar. Boshqa odamga ham mendan pul ola olmadingiz. Sizdan pul ola olmadim. Mana bu yerda ham juda ko'p kritika qilasizlar-da mana. Masalan, sen bekordan bekor odamlarga yordam bermaysan, pul olasan. Mana shu ayolni ham oldiga borganmiz juda ko'p. Juda ko'p deyolmayman, 4-5 marta borganmiz. Sam fakt shu bir so'm pul olmaganmiz. Mana ayolni ham o'zi aytyapti, bir so'm pul bermagan. Tipa singlim qanaqangidir Nargiza degan singlim so'ragan ekan-u, lekin fakt pul olinmagan. Yordam berilgan, pul olinmagan. Tushunyapsizlar-a? Endi bu fakt bor narsa, og'zidan eshitayotgan gapimiz. Sen nimagaki menda kartochka bor? Video rolik qilayotgan paytimiz albatta kartochkani qo'yamiz. Birovnikini emas, o'zinikini har bitta odam. Kartochka. O'shanga sen kela olmagansan, ola olmagansan. Sening necha marta aytdi, borib shu holadan xabar olgin. Shu yaxshi bo'lmaydi. Nogiron bolachasi bor. Singlim O'zbekistonda u Rossiyaga kelmagan. Sen nima degansan? Menga to'lasa men boraman. Kimga aytganman? Singlimga shunaqa deganman. To'lasa boraman. Bu ayolga emas, singlimga aytganman, tushunayapsizmi? Bu yerda вообще logika yo'q. Так что, ман, этама. Bunaqa ifloslikni qilmagin.
Yaxshilik hammaga emas. Sen yaxshilik qila olmaysan. Sen 5 ta qo'lingni og'zinga tiqib olgansan. To'yda chiqasan, to'yda chiqasan. Odam degan unaqa bo'lmaydi. Ko'ra olmaysan. Senga emas bunaqa yaxshiliklarni. Men kimni ko'ra olmayman? Men shunga tushunmadim. Yo'q, lekin men tushunaman. Hozir tushuntirib beraman. Anvarjon afirist emas. Anvarjon poraxur emas. Afirist poraxur sansan. Qani dokazatelstvo? Аферист, порохурлигимга. Сам факт, что ман бир сум пул олмаганман, лекин ёрдам тариқасида видеороликлар қилинган, бошқа Озодлик радиоси чақирилган, Хуршид Мўминовлар бор ёрдам қилган, факт ёрдам қилингану, лекин пул олмаган. Қани берди порохур, аферист ё бошқа нарса. Сам ўзингни крутой деб кўрсатасан, а фактически сам гесан, нульсан. Билясанмисан шуни? Хулос, буяғи уже бла-бла-бла. Бошида видеони бошда айтиб ўтганимдек, бу аёлдан zarracha ham xafa emasman, chunki aytib o'tganimday jertva situatsiya o'zi shunday deyishga, shunday qilishga majbur, chunki bu Oxun TV tarafdan bu narsa so'ralgan. Nima uchun bu narsani aytyapman, osmonni olib gapirmayapman, chunki pochirk bir xil. Bundan bir yil oldin ham Abdulazizdan shunaqa video so'ralgan va Abdulaziz shunaqa video qilgan. Keyin men Abdulaziz bilan gaplashganimda Abdulaziz nima uchun bunaqa video qilganini tushuntirib bergan. Bu narsani YouTube ga qo'yish vashi nima desam, hayolimga ham yo'q edi, jilaniyam ham yo'q edi, lekin juda ham ko'p insonlar hozir meni so'kayapti, Rustam unaqa ekan, unaqa ekan deyapti. Asli mavzu shu. Hozir birinchi videorolikni ko'ringlar, keyin hozirgi opani gapi bilan просто solishtirib ko'rasizlar. Misol Anvar aka sizga video qilib bering deyapti-mi yo'qmi? Qanaqa вот videoni qanaqa qilib bering deyapti. Diyona shu. Meni yaxshilar, odamni xalqni yaxshilar deydi. Qana meni yaxshilar, xalqni yaxshilar. Nima aytadi? Shunday deb aytadi. Yo, siz konkretni gapiringda, aytgan gapini gapiring. Men hech nima qo'shmayman, aytgan gapini gapiring. Meni ham maqtab qo'ydi. Qanaqa maqtashsiz? Nima deysiz kerak? Zo'r siz gap yo'qdir maqtash kerak. Ne o'z boshqacha aytasiz lekin o'zi. Ha, yo'q deda. Men boshimiz yigit ikkinchi xizmatda bo'ladi degan. Rustam kemashiga sabab yo'l kira xullas nima bo'lmasa dedi gap tinmasi foyda bo'lmasa Rustam qilmaydi birinta ishda shunaqa deb sizga gapirganligi uchun siz oxirgi marta man sizni O'zbekistonga yuborish kerak degan paytim siz achchiqdan shunday degansiz mana do'stlar video rolikni ham ko'rdinglar solishtirib ko'ringlar opani gaplari bilan yana bir bu yerda просто inson mard bo'lish kerak hammamiz erkakmiz man xohlardimki что Anvar aka mana sizga prямой gap qanaqadir kanallar orqali nima desam bo'ladi shunaqa videolar chiqarish shart emas prямой kanalingizga chiqing prямой man bilan gaplashing agar rost kanalda gaplashmoqchi bo'lsangiz mana shunaqa nima deydi yomonlash yo boshqa yo'llari bo'lsa keraklicha materiallar bor sizni kimligingizni spotlash a mana u Ravon TV ismi azizmi adashmasam hozirlar yo akukamizlar yo qarindoshmizlar yo tanishmizlar bilmayman lekin ikkovlar bir birlariga juda o'xshaysizlar yana bu yerda hamma esdan chiqaryapti hozir mavzu asnovnoy mavzu Hasan domla bo'lib qoluvdi sekin mavzu hozir burilyaptida что asnovnoy mavzudan qochyapti endi bu ayol ham aytyaptiku san birovlarni ko'tini kovlama deb birovlarni emas Hasan domla deb ochiq o'ydan aytish kerak endi bu xalq ham o'ziga yarasha Hasan domla haqida fikrga ega bo'ldi bu narsani o'ylaymanki hamma video blogerlar bo'lib ko'rsata oldik endi buyog'ini do'stlar fikrlash doirasi hammada bor hammani o'zini fikri bor kallasi bor kim qanday tushundi bu videoni buyog'ini layk dizlayk bilan o'lchab olamiz sizlar bilan Rahmonov Rustam edi ha xulos demoqchiman agar yana bo'lsa 2-3-5 chastagacha chiqaramiz hozir youtubeda aynan ответ
juda ommalashyapti. Bu narsani ko'rib kuzatib borishingizlar uchun imkoniyatlar yaratib beramiz. Juda ham materiallar ko'p, qiziq bo'ladi bu yer. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Xayr vatandoshlar, ko'rishguncha.